Agarda siz WebMoney, Payeer, Kiwi va Yandex Money elektron hamyonlaringizni UzCard kartangiz orqali to'ldirmoqchi bo'lsangiz yoki aksincha, elektron hamyonlaringizdagi rubl yoki dollarni so'mga almashtirib, UzCard kartangizga tashlab olmoqchi bo'lsangiz, barchangizga iCassa bot xizmatlarini taklif etamiz. Bot xizmatlariga 100% kafolat beramiz. Bot manzili har doimgidek video ostida bo'ladi. Salut, salut, salut do'stlar. Fezot kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh, do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda The Long Dark o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz, do'stlar. The Long Dark o'yini oldingi safar esingizda bo'lsa, mamoyga anu xaltasini to'ldirish kerak edi. Xalta emas, anu kanagadir yashigini. Biz patchni to'ldirdim men. Ozgina qoldi. Hozir ko'rsataman sizlarga. Ko'tarilay. Xo'sh, hozir, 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 hozir. Qarochi, kutisini nima bilan to'ldirdim bilasizmi? O'tin va suv. Ikkalasi bilan mashni to'ldirib tashadi. Hozir mana ko'chaga chiqamiz. Vashcha qop-qorong'i bo'lyapti. Hech narsa ko'rinmayapti. Pakinitdim. Hozir ko'rasizlar. O'yindan videodan tashqarida ham o'ynadim. Nima bilan to'ldirishni o'yladim-da. Bu yoqqa o'tdim, bu yoqqa o'tdim. Eng ko'p resurs bu o'yinda o'tin va suv. Ana kampirning yoniga bordim. 57 kg. Yana 3 kg. 3 kg'ga suv beramiz hozir bunga. Momoyga 4 litr suv beramiz. 1 2 3 Запас столько воды переместить. Передать. Я. Болдым. А, бопты май. Бошка нема берамс. Хозяна нема дыр бериш керей бунге. Козы корым берамс. Козы корым берсеген болад, лекин машин арсалан ташимыз. Yana ozgina narsa qoldi. Oh, shipovnik. Mana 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 shu narsalarni beramiz. Yana 10 gram. 10 gram topamiz hozir. Topor. Bizada 2 ta yo'q bunda. Mana boltani. Momoy senga. Yo'q, boltani berib bo'lmayapti yo'q. Oh! Bo'ldi. Napalniki xolodilnik seri materi. Xolodilnik? Aman bo'ya nimani to'ldirdim? A shuncha yemishni kimga berdim men, shoptoli? Hozir yoramiz, muammo emas. Va bu ko'chadagi yashikdan bu yoqqa o'tkizamiz hozir hammasini. Xo'p. Qani yemish. Olamiz bu yoqqa hammasini. Hammasini olay. Hammasini ol. Qoz. Too heavy. Slishkom tejol. A bilaman, to'xtab tur, mana shu optoli. Yashikni to'ldir deyapti bu. Ol, hammasini beramiz. Olay hammasini. Xo'p. Buni ham, buni ham, buni ham, buni ham beramiz. Buni ham, buni ham, suv. Suv. Suvni g'ida tashu 15 litr yo 14 litr.
14 litr bo'ladi bunga. 40 kilogram ovqat bilan to'ldirish kerakmi endi buni? Nafsi ham bor ekanda buni. A bizga anu ko'chadagi nimani aytmadimi? Yorib tashadigi. O'tin tiqsa bo'lar mikan ha kech unga? Xo'p. Yemish joyi. Mana bu yemish. Ancha yemish tashadim men bunga. Hammasini ol. Hammasini ol. Shoptoliga. Faqat yemish bilan to'ldirish kerak ekan. Nafsi ham nafs ekanda momoning. Vay vay vay. Olay hammasini. Ol, ol birachki. Videoni nomini ham shuni haq qilamiz. Nafsi buzuk momoy deb qo'yaman. Ye, to'xta, to'xta, to'xta. Menga ber buni, jinni, men o'zim nima yeyman? Bunga faqat yemish tiksa bo'lar ekan. Antiseptik qo'ysa bo'larmikan, ha? Olarmikan buni? Yo'q, olar ekan, antiseptik ham ketar ekan. Bo'ldi, boshqa nima? Vernitis k seri materi. Okay. O, podruga. Ye. Qani, gaplashib ko'ramiz. Have you been able to remember anything else about that? Ты больше ничего не вспомнила? Сдасан её эсламадыңмы дейди? Я вернусь ту ночь. Вой тера. Voices passing through town. I can her voice. It passes through town. She's alone. Она одна. Совет на помощь, никто не. Why didn't anyone help her? Qizini aytadi. Bu momoyning qizi bo'ladi, do'stlar. U tog'ga chiqib ketgan bo'ladi, kanakadir alpinist bo'ladimi qiz? Keyin o'sha tog'da o'lgan bo'ladi. Edinstvo dorga cheriz g'ori. Bu joydan ketishni bitta yo'li dedi. Dim. You mentioned smelling smoke. Test, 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 test. Mama, bizga lishli gap kerak emas. Elektrichestvo. Tok yo'q sizlarda, bilaman. The power seems out all over town. The power's up. Test, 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 test. Starik. On the way into town, there was an old man. Hop. Glasses. Doesn't sound like anyone from Elmos and Neil. Hop. What really? Посетители. Голоса. Before you mentioned hearing voices. Более. Хоп, Серемат предполагает, что тоннели ведут Милтону, что-то произошло. Mana tonel. Mana shu tonelga borishimiz kerak. Bo'ldi, boramiz. Tong qachon otadi? Tong. Tong otyapti o'zi. Xo'p, hozir bizda hamma narsa chiki-chikimi? Chiki-chiki suv nur yuboramiz. Ovqat nur yuboramiz. Tepaga chiqib 1-2 soat uxlab olamiz, do'stlar. Keyin sekin suramiz. O, tunnelga boramiz. Son. 1 soat uxlasa yetar, ha? Tong otadimi? Vo! Vo, mana chotki bo'ldi. Davay ketdik. Gugurt qolmayapti bizda, mamoy. Mana bu joydan biroz gugurt olib o'tmasak bo'lmaydi. Beradi tushsa. Qanday yordik. Ketdik.
Kettik. Короче, Momoy aytgan tunnelga boramiz. Tunnel. O, osha tarafda. Mana bu uylarning ko'pchiligiga kirib bo'lmaydi. Kirib bo'ladigan uylarga kirib chiqdim o'zim. Hammasiga tozalab, pilisoslab, suv sepib shunaqa kirib chiqdim. Kim? Akalar, agar kanalga aytish esimda yo'q. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib tashlanglar. Uji salgamgina qoldi 5000 ga yetishimizga. 5000 ta obunachi bo'lsak, vasi cho'tki bo'lar. Mua, oshi. Bueno, onla señoritos bo'lar. Minecraft so'rayapti akalarimiz. Minecraft bo'ladi, akalar aniq xudo xolasa. Faqat biroz sabr ruha qilinglar. Bo'ladi. Yo'q, kiyiklar yuribdi mana. Avtomat bo'lganda, ana oruja bo'lganda ov qilardik. Bu yerga kirib o'tdim men. Shpalo yo'q. Ha, mana mana shu tunnelni aytyaptim, momoy. Bo'ldi, tushundim. Kirib o'tamiz, hozir ko'ramiz. -19 по ощущениям -4. Охо. What happened here? Qamoqxonadan qochganlar bular. Nimang bor, bratchka, gazeta. A, bu turmadan olib kelyapkanda avariya bo'pti bular. Mana bu ro'yxatlari. Okay, vazmiyom. Fakel. Tosh. Quyon tutishda kerak bo'ladi. Nima debdi? Neatstupniy deydi. Neatstupniy degani taslim bo'lmaydiganmi? Vernitis k seriy materi. Ana uni yoniga qayting deyapti. Okay. Bu yerda boshqa hech balo yo'q. Ana momoyni oldiga qaytamiz. Momoyga aytish kerak. Momoy, mana mana shu joyga borib keldik, lekin u yerda shoptoli ham yo'q. Deyishimiz kerak-da. Hozir boramiz. Aruze topsak yomon zo'r bo'lar do'sa. Ashi cho'tki bo'lar. Wow. Milton. Shaharchani nomi Milton, mana shaharcha. Kichkina shaharcha. Ketdik. Qiziq, endi qayerga jo'natar ekan bizani? Menimcha bizani qizini qabrini yoniga jo'natadi, qizini qabrini yoniga. Ana bo'ri yuribdi. Bo'ri. Yo'qol. Yo'qolib ket, shoptoli. Sog'ib qoldi-yu. 1 kilo. O'la.
Hamma narsasini yig'ishtiramiz va suramiz. Shkurasi, ana alenyani mana bu nimani terisi bizaga kerak bo'ladi, do'stlar. Kiyim kim ishlasa bo'ladi uni ki nimasidan terisidan. Kishki ana kishkisidan ham zo'r narsalar damashli suv. O urib yoramiz. Yo'q, qo'yli. Qarochi ko'p narsa, ko'p narsada foydasi tegadi bizga buni. 03 Бросит, бросит. О. Тоз, тайёрлайди, короче. Короче, биз бориб келдик туннелга. Момой. Did you find? Нашёл, а? Топтик. It was there. Like you said. And your friend. Yo'q, u etta nima qiladi? San ani do'stingni topdingmi deydi. Looks like maybe. Ano qizcha boshida bordi-ku, samolyotda ikkalashib ketgandi. Keyin samolyot avariya bo'ldi. That's the end for grandmother. So the tunnel is the only way through the mountains. No. Not the only way through, but my only way. Vay bechara. She was there at the tunnel, at the bus. I'm sure of it. You think she passed through the tunnel? I'm not sure, but she was there. Bu aytibdi. Tunneldan ketdi deb o'ylaysanmi deydi. Ana Jenny aytadi, yo'q, men bilmayman deydi. The word from the old days. Why would she write that? Why? I seem to that's it. Old log, maybe she's my cock. That will. Why on a. I'm starting to get pretty worried. There's a put. Astrid, buni sobiq xotini. Samolyotda esilada bo'lsa, birinchi seriyasida samolyotda ketdik. This. I don't понимаю. Soup. I must be losing my mind. Smells like food cooking in here. It's been a while since. Well. Возьмём. Подождать. Кутамыз тайёр болушуна. Возьмём. Хоп. Бизада хамма нерсе борму, акала? Sweetest kiyimlar hammasi chotki, gap bo'lishi mumkin emas. Yemish bor, choy ichib yoramiz mashini. 0.2 gram. Bo'ldi. Endi. Endi qayerga boramiz endi? Serey materi. Город Милтон. Дом Милтони. Кайерга барамыз энди. Машерга барамыз, маш жойга. Назад кеттик. Вақт бор хали. Кеч тушмади. Оша тарафга барамыз. Секен, ихтиёт бўл. Jenya. Kuchga to'lamiz, akala. Hozir ko'ramiz, yo'lda nimalar bo'lsa. Hammasini dirsillatishga harakat. Bo'rlam. Yomon ko'p, lekin mana siz nimada bo'ri. Ayiqlar, voy, onasini emsin, ayiqlarni ko'rasizlar. O, ana, nima bu? Mana, serkov.
Az o'sha joyga boramiz. Bagajda nima bu? Bo'rmi? Yonimdan o'tib ketdim, shoptola. Orqasida hech balo yo'q, oldida nima bor? Kelib ko'ramiz. Shoptoli ham yo'q. Yo'q, bizaga kerakli umuman hech narsa yo'q. Ketdik. Xo'sh. Mana bu mashinadachi, orqasi ochiqmi? Orqasi yopiq. Minib ko'ramiz. Bagajni tikkalaymiz. Shoptoli ham yo'q. Mana bu orqasida ham hech balo yo'q. Davay ketdik. Oh! Akkumulyator bor ekan. Akkumulyatorni oladigan yo'lni qilsa bo'ladi. Keyinroq zadaniyada olsa bo'ladigan zadaniya chiqadi. Akkumulyatorni. O, mana cherkovga keldik, boya cherkovga aytgandim-ku. Hozir ichini tikkalab ko'raylik. Har zamonda yaxshi narsalar ham chiqib turadi-da, mana shu nimani, mashinaning ichida. Ko'ramiz hozir. Davay kir. Oho. Книга, обычная книга. О, шапки топтым. Колкоп. Алхамдулла, узур досла. Гугурт. Отын. Пастаки топла ятыпты. Обычный источник знания, а сейчас то, что можно сжечь. Йокса боледиген нарса дейди. Дорогие прихожане. Оп, коямыз, мали керей боп колар. Книга. Топ. Топ, тулып кет. Топ, хама гада. Факел, о. Яна китоп. Китоп, лани, йокса боледи, океле. Boshqa hech qanaqa ishga bo'lmaydi bu yerda. Hop. Shapka bormi bizada? Shapkamiz bor. Qo'lqopimiz bor. Mana bu narsalar. Bo'ldi, hamma narsamiz bor. Sustainiyamiz yaxshi, ahvolimiz. Bu yerda qolishga nima yo'q. Apelsinoviy soko, mana sok ham topdik. Ahvolimiz yaxshi, xullas qolmaymiz bu yerda, akalar. Suramiz bu yerdan. Bu yerda kerakli narsa yo'q bizaga. Tikan. Tikan latta kerak emas. Latta kerak emas. Qarochi ketdik. Mashetda anu momoyni qizi bo'lishi kerak. Momoyni qizini qabri bo'lishi kerak. Toshmi bu? Ha. Iam kod. Emily Kemp. Jessica Roy. Шиповник. Мана шу шекелли. Бізге нумадыр беріш керейді, ану момой. Лекен бермады нумагады. Нумага бермады? Нумадыр кымадык шекелли біз. Актуальный задание. Серый мать, найдите коттедж, ключ от банковского сейфа.
Vay onasini yemsin. Erta ketib qopmiz u biz. A, bo'ri kelyapti yana. Найдите в коттедже ключ от банковского сейфа. А бун топканмиз ку, бизда бор-ку. Места, мана. Ключ от управления. Ключ от банковского сейфа етти. Топканмиз ку буну. Банк. Кредит Юнион. Машекелли банк. Хоп. Туалет шартмас. Ona sen yemsin mana shu narsa. To'xtab tur. Найдите в коттедже ключ. Qanaqadir kottejdan kalitni top deydi. Men u kalitni topganman. Tamam joy burnu boru basıp getti. Toktap dur. Belki mom oyunu uyuydu mı ki ha? Ben şey isim de yok demen şu joyları. Mom oy. Sende hiç bela yok ha. Büyürlerini titkilap bu miydi mi? Titkilap bu miydi? Yet tokta. Kravat. Kartonu, karobka, yok değme bunge. Ne yapayım? Ключ. Plus, kana qayerdan olaman ben bunga. Mayli. Uylarni titkilaymiz endi. Nechta uy qoldi titkilanmagan. U hammasini titkilab chiqdim. Onasini yemsin. Necha topamiz hozir? Bu uylarga kirib chiqdim. Bank. Yana bir marta kiramiz, onasini yemsin. Bo'lsa bo'lsin, cho'qidan bo'lsin deydi-ku. Kartonli korobka. Yashik. Tkan. Metalolom. Nima oldim o'zi, men bilmayman uni ham. Bu shuni koza, koza kerak bo'lib qoladi, akalar. Qog'oz. Polka. Mana hech balo yo'q. Shuni tushiramiz bu yerda. Keyingi uyga kiramiz. Momoyni kaliti. Men topmadim uni. Men topgandim uni. Yo, momoyniki emasmidi u? Ha. Pusta, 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 pusta. Mana titkilab chiqqanman bu yerni. Pusta. Men hamma joy pusta. Ochib qo'yganman. Tepaga chiqamiz. Tepada ham hech balo yo'q.
top kana kadar kitap web şekere yok. Ya o sikini. Qayerda edi ya? Qayerda? Kalit qayerda momoy? Na bu uyga kirib bo'lmaydi, demak o naroqdagi uylarga borib ko'ramiz. Milton Post 48 bo'ldi. Shoptali ham yo'q, fakel bor ekan. That'll come in handy. Ob qo'yamiz, mayli, kerak bo'lib qolar. Mayli, suramiz bu yerdan. Bu yerga ham kirdik mana, ko'ryapsizlarmi? Keyingi uyga boramiz. Ham bilma tosh. Ko'pchilik uylar yopib tashalgan mana, kirib bo'lmaydi. Orqasida eshik yo'qmi? Yo'q. Yon boshida ham yo'q. Unga kirib chiqdik. Mana shu uyga kiramiz. Pusta, pusta, pusta. Demak, titkilab chiqqanman bu yerni. Asmotrenna. Nima bor? Metallolom. Hech balo yo'q. Xaladinnikni tikkilab bo'lmaydi. Bu yerni ham tikkilaganman. Bu yerda ham hech balo yo'q. Tualetdan suvni olganman. Tualetda suv tualetda bo'ladi-da, do'sti. Yo, bu yerda bizga kerakli narsa yo'q. Pusta, hamma joy pusta. Pusta. Mana bu yerni titkilaganmanmi? Mana shu joyga kirib ko'raylikchi. Balkim shunga adashib kirmagandirman. Yo'q, kirganman. Bu yerga ham kirganman menimcha. Oh, yo'q, kirmagan ekanman mana. Banka kofe kerak bo'lib qoladi. Itni ovqati. Itni ovqati ham vashi cho'tki bo'ladi. Qornini to'ydiradi, do'stim. Hop. Is it food or... Banka sardina. Kofe. Kofe ham vashi ko'p chiqadi bunda, do'stim. Bunaqa o'yinlar ko'pchilikka yoqadi, ko'pchilikka yoqmaydi. Endi menga ko'p yoqadi-da mashaq o'yinlar bo'lsa. Fakel kerak bo'ladi. Hope I can still eat this. Quyon go'shi. Mana buni ma. Antibiotik. Bizda suv ko'pmi? Akasi 3 litr. Oho, 4 litr suvimiz bor. Yo'q. Tualetdan suv olmaymiz unda. Tepaga chiqamiz. Bu yerda o'tin. O'tin shart emas hozircha bratishka. Pistolet yo'qmi u? Akasi. Shokoladni batonchik. Kenega, kenega. Yo. Turayon deydi. Thank goodness. Vinogradni limonad. Sharf. O'tin, o'tin kerak emas, akalar.
Bo'ldi. Nima boshqa nima bor? Boshqa hamma narsamiz bor. Bo'ldi, sekin suramiz. Bu yerda kerakli narsa topmadik, ko'rdinglar. Topgan narsamiz o'tin, limonad, quyon go'shti. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Bizaga anu kampirni kaliti kerak bankdagi. Найдите в коттедже, канакадр коттеджда ключ от банковского сейфа. Банк. Даги. Банк даги. Сейфны калитыны топин, акасы деяпты. Балки машетта дыра. Бан бетке киргенмедым, кирмагенмедым. Киргендым мана. Бетте йок, пустой. Buni qarangda, men o'yindan videodan tashqarida o'ynagandim buni. Mana shu mana ko'ryapsizlar. Men kalit topgandim bankdagi nimaniki. Mana bitta. O'sha bo'lmasin tag'in deyapman-da. Balkin boshqa bo'lishi ham mumkin. Hozir ko'ramiz. Pusta. Bu yerni tekshirib chiqqanman mana. Hech balo yo'q. Bu yerlarni ham qaraganman, pusta. Bu yerlarni ham. Asmotrendim, Ahmedda nimadir bor. Naski, naski kerak emas menga, akasi. Hozir ko'ramiz yana. Balki qayerdadir nimandir qoldirgandim. Pusta hech balo yo'q, mana ko'ryapsizlar. Pusta, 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 pusta. A bo'ldi-da. Yo, mana ko'ryapsizlar. Unda qaysi uyda bo'lishi mumkin? Bu uyga kirganman. Men bunga ham kirib chiqqanman. Ketdik unda. Ya bor yana bo'rlan qaraylar. Ashetdagi qaysidir uyga kirmaganmikan mana? Lekin bu uyga kirib bo'lmaydi-da, men yopib tashalgan. Boshqa o'yin o'zi yo'q bitta. Uf. Ketdik unda. Bankka boramiz. Bankka borib, anu seyfni ochishga harakat qilamiz. Vashi jonga tegadigan ishda u. Yomon ko'p vaqt ketadi. Mana shu bank. Eshikdan nimadir yopishtirib qo'yilgandi. Ochdim-u? O, birinchisi mana qaranglar. Sekin olib boradigan bo'lsangiz, qabul qilmaydi bu, qarang. Tez olib borish kerak-da mana mana. Hop. Hop. Mana birinchisini ochdik, to'g'rimi? Qanaq qilib ochaman buni? Masalan, mana birinchisini ochdik mana. 20 da to'xtadi, to'g'rimi? Yana boshqatda. O'ttiz. Keyingisi o'ttiz.
Kengisi 40 mı? O ne sileyimsin? İyi girmeydi ya birincisi. Ben şey yok muydum aslında kadar sela ettim ki. Açtım. O ne seriyemsin? Bu maga. Keremez. Keremez. Kağız lattaların ye. Şoptalıge gereyim mi kağız? Hop. Karopka. Bitti. Kitap. Kitap. Gereğini narsa yok bitti akala. Hop. Bize de ki kalit neçin çikini? Neçinci geçişedi? Predmeti değişti. Hop. Yettinci. Kane indi bu yettinci. Yettinci. Opa. Could end up being useful. Fakir ne numa? Top. Fokka. Kağız kılıp yoksa bo'ladi. Yoki tuvaletga ishlatsa bo'ladi. Ya. Demek momoyni kalitini topmadik biz hali ham. Yok, momoyni kalitini topmadik. Momoyniki. Найдите в коттедже ключ от банковского сейфа. Qayerdan topamiz endi? Ключ qani? Серая мать. Дом Милтони. Bo'ldi, bu yerni mana titkilab chiqdik, akalar, ochdik 7-chini. 7-chida shoptoli ham yo'q. 13'te mamayın 2 şekilli. Yok ki 20'de, yok ki 15'te. Ketti kendi, yani kalit topamız. Kalit. Vay. Bu taraftaki uylege kirip çıktık. Ben bu taraftaki uylege. Bu yoldaki uylegeye mi kirdim? Lekin ben hamasını tıkkilip çıkmadım şekilli. Az kuramız. Bu uyga kirib bo'lmaydi har doim deb yopib tashlashgan. Yok, mana. Kiradigan eshigi yok, akala. Sekin, ehtiyot bo'l, Jenya. Oyog'ing qayrib olmagan, unga ham men vashi. Ah, mana, men bu yerda bor ekan. Bu yerga kirganmidim, kirmaganmidim, esimda yo'q, to'g'risi bo'lsa. Balkim kirgan bo'lishim ham mumkin. Vay, vay, vay. Pusta, pusta, pusta kirganman. Tochna kirganman. Pusta gazeta, pusta. Paki unutdum. Tikilab chiqqanmiz, bu yerda hech balo yo'q. Og'zingni yo'mi, vashi. Kalit top. Yok bir yerde. Yok, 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 yok.
kitob, gazeta, kitob. Kerak emas narsalar ko'p deb aytdi. Hozir topamiz, bari topamiz. Xo'p. Bu yoqqa kirib bo'lmaydi. Man bu tarafdagi uylarga boraylikchi. Oo, anonda bitta uy turibdi, mana shu uyga. Mana shu uydan emasmikan, ha? To'xtaylar. На большой дороге. Вы нашли записку с описанием места, где, возможно, находятся полезные припасы. Я загихозу полезные припасы керемас. Радиовичка. Серая мать. Эх, Аз казатке. Радиовичка. Дом Милтон. Borib chiqdik hamma joyni titkilab chiqdik. A yo'q u kalit, kalit qayerda? Momoy vabshe yugurtirdi lekin vabshe. Odam joniga tegyordi. O momoy, kalit qayerda, kalit? Abuskat, betta hech balo yo'qmi? Titkilab chiqish kerak, mana shu uylarda yotgan bo'lish kerak. Esidan chiqib qo'yganda bu mutilka vada. Xolodilnik. 1 litr. Beraman shunga. Momoy, momoy. Qayerda bo'lishi mumkin? Найдите в коттедже ключ от банковского сейфа. Kotejda, kotejda deydi, bankski kalit. Bankdagi nimani kalitini toping deydi, kotejdan deydi. Qaysi kotejdan, shoptoli? Aytmagansan o'shani. Mana shu kotejdanmi? Momoyni kotejdan. Buni ochib bo'lmaydi, bu momoyni kaliti. Lili degan Momoyni qizi bo'ladi. U qiz tokka ekspeditsiyaga ketib qaytib kelmagan. Aniqrog'i o'sha yerda jon bergan bechara. Momoy keyin ko'mgan uni. 1 litr nimadir suv bor ekan bu yerda. Bo'ldi mana, hech balo yo'q, ko'ryapsizlar akalar. Yo'q, hech balo. Qayerdan olaman uni? Vabshe qiynavordi bu odamni momoy. Korobka. Kali. Radio. Mana shu yerda emasmikan, ha? Mabodo. Prognoz zimi. Opasniy pogoda. Kerak emas bizaga bu narsa. Dabavti drof palinni seri mat. Dabavti yedi xolodilniki seri materi. A qo'shdik-ku. Hamma narsa qo'shdim. Avtomatni bermaysan menga. Ehe, mana havoda turibdi. Onasini yemsin.
kitob. Ol senga momoy hamma kitob. Men sokkalani ham ol. Onasini yemsin. Gugurt, qog'oz. Ol momoy. Vashcha jonga tegdi bular. Hozir danni momentda kalit top deyapti. Kalit qayerdan topaman men vashcha? Hamma joyini qidirib chiqdim u. Mayli, buni bir yo'lni qilaman do'stlar. Menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Agarda sizlarga videomiz yoqgan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Fezod kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat. Capitão de areia, capitão de areia, todo abandonado na baía, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.